Mehnat qilib pul topish haqida. Shunga bog'laymiz. Alloh rizq beraman dedi. Huvar razzoq dedi. O'zini o'zi Qur'oni Karimda juda ko'p o'rinda razzoq dedi. Yarzuqu man yasha dedi. Xohlagan bandasiga rizq beradi dedi. Rizq Allohniki, Alloh beradi. Aqidamiz shu. Biz nima qilamiz unda? O'sha Alloh belgilab qo'ygan rizqni harakatimiz bilan borib olib kelamiz. Harakat qilamiz, Alloh taolo bitib qo'ygan rizqni olib kelamiz. Harakatimiz yo'qsa ko'paytiraveradi, xohlasa imtihon qilib kamaytiraveradi. Biz esa to'xtamaymiz bergan va'damizdan. Sandan so'raymiz, harakatni o'zimiz qilamiz. Harakat qilishimiz shartmi? Qur'oni Karimda Alloh aytdi: "Famshu fi manakibiha." O'sha manakibihadagi ha olmoshi yer hisoblanadi. Yerning manokiblari, manokib degan arab tilida yelkalari, ya'ni atroflari degan ma'noda. Yerni atroflarida yuring, mehnat qiling va kulu min rizqi, Allohni beradigan rizqini yeng deyapti. Islom o'shaning uchun boqimandan yomon ko'radi.